Endi shu savolga. Hmm. Hokimlikka qanday kelganingiz haqidagi savolga javob bergansiz. Kirill Atman bilan suhbatda. Bu qanaqa bo'lgan, o'zingiz kutmaganingiz aytgansiz. Lekin hokimlikdan qanaqa ketganingiz haqida hali hech qayerga hech qanaqangi bir munosabat berganingiz yo'q. Nima bo'ldi? Hokimlikdan ketdingiz. Hokimlikka avvalambor qo'yish prezidentimiz hurmatli Shugan Nuromanovich olisham ular ixtiyorlar. Men hurmatli prezidentimizdan nimaga meni hokim qilib qo'ydingiz deb so'ramaganman. Endi nimaga meni ketkizib yuborganlar kelar deb ham shubha qilgan emasman. So'ramadimmi? Shubha ham qilganim yo'q. Lekin to'g'risini aytaman, juda ko'p kamchiliklarim bo'ldi. Ko'p xatolar ham qildim. Chunki men oldin siyosatda ishlagan emasman. Umuman ishlamaganman davlat idoralarida. Men biznesdan keldim. Qo'limdan kelgancha qanaqadir mehnat qildik, ishlarni qilishga harakat qildim, lekin xatoliklarim ko'p bo'ldi. Hatta shu xatoliklarni qilmasam imkoniyatim bor edi. Keyin ketgandan keyin bildim, hurmatli prezidentimizdan ham o'zlaridan ham uzrim so'radim. Xatolik bo'ldi. Xatolik faqat o'sha energiya masalasida emas, boshqa masalalarda. Xatolik bo'ldi. Shu sababdan ketgan bo'lsam kerak, endi to'g'risini aytaman, men hurmatli prezidentni nafaqat men bilan bo'lgan, boshqa bo'ladi, nima qarorlar ma'sulat qilmayman. Misol uchun menga shunaqa o'rgatishgan. Ruxsat bersangiz, Qur'onda yarimda bir nima bor, Niso surasining 59-oyati. O'z ichingdan chiqqan ish boshlarini itoat qil degan joyi bor.